Давай ты вспомни молодость. Наверное, у каждого из вас было такое положение, когда пришел комиссия. Так, шунака дилер. Pas ravon qillamasdan ey, kinga o'xta. Demak, tayyormasizlar. Ladna. Unda kimdan boshlaymiz? Yana o'sha har doimgidek o'quv markazimizning yulduzi Ahmedovdan boshlaymiz-da. Nimaga har safar men domla? Har doim men ko'zingiz faqat meni ko'radimi domla? Endi siz ko'zga yaqinsiz-da. To'g'rimi? Chunki sizni ko'ramiz. Kamiga darsga tayyor bo'lmay kelasiz siz doim. Instagramda yurasizmi? Undan ko'ra dars qilsangiz bo'lmaydimi? Qani, javob beringchi. Nima? Kiring. Ya. Kuzatiraman bo'ldi. Baraka toping Ahmedov, baraka toping. Vesh. Bo'lar ekan mana, o'qisa bo'lar ekan. Otangizga rahmat. Qo'yilman. Tak. Hop, endi keyingi odam. Tak. Jack. Lepi. Shuni men tanisman, o'quvchi bilan tanishsam bo'ladimi? Jurnalistami? Jurnalistami? Ha, kel. Shartmi? Shartmi? Ti. Azmiddinov tursin. Azmiddinov? Azmiddinov. Hey. Saparov, siz metro oldingiz. Familiyangiz Azmiddinov emas-ku? Azmiddinov, Azmiddinov. Biz shoshilib as qolib ketgan ekan. Azmiddinov. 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 Siz Azmiddinov, ha, siz nima? Familiyangizni aytib qo'ydingizmi? Qani, O'zbekistondagi eng buyuk sarkardamiz Amur Temur bobomiz nechinchi yilda tug'ilganlar? Amur Temur 1336-yil 9-aprelda kecha xabar tug'ilganlardan biri. Yashang. Otangizga rahmat. Barakalla. Ha, keyingi savolni beramiz. O'tiring. Yaxshi, siz borsiz Qo'chqorov va bo'lmasam nima qilardik bilmayman. Tur Ahmedov, boyagi savollarga javob berasan. Kel. Barakalla, Ahmedov, barakalla. Bir kunda 2 ta 5. Buning qasam tutmaganimizdan. Abdusamad. Ha, Sheldermen! Yemin o'sha familiyani yetishardi. Yana manmi, domla? Boyagi besh yoqlash kerak, tekin tamoq. Yoqdi. Davay, nima mindir qilmang. Boyagi Amir Temurdan javob bering qani. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'tiring, Ahmedov. Qaytib shu joyga olaylik. Ahmed. Qarra telefoningga, Twitterga. Bilmaysizmi o'zingiz, ha, oy aynari ketyapti qizimdan. Qani, bizga bitta javob beringchi. Sarkardamiz, buyuk sarkardamiz Amur Temur bobomiz. Nechinchi yilda tug'ilganlar? 1300. Qatta tug'ilganlar? Bodamni so'rmoqchi edim. Qachon tug'iladi? Shiyam, siz borsiz Qo'chqorov va bo'lmasam sharmanda bo'lardi. Qarsak chalmay turing, boyagi besh yoqlash kerak. Turing! Mana siz. Ramzan.